Osmondagi oy qizim, qoshi kamon yoy qizim, turkka tegib boy bo'lgan qaylardasan jon qizim. Bir kun sahar chog'ida shum xabar keldi bizga, qizingiz chet elga ketmish, aytgan edim sizga. Qushim boshimdan uchib, qon bosimim ham oshdi, ko'zimdan jiqqa bo'lib ko'z yoshlarim ham toshdi. Biri deydi qizingiz yotib nonni tishlarmish, biri deydi Dubayda yomon joyda ishlarmish. Qo'ni qo'shni qarindosh mish-mishini boshladi, ularning mish-mishidan shayton yoqa ushladi. Rasming ko'rdim ko'zingga allanima surgansan, bir nimalar ektirib qoshlaringni tergansan. Yetmaganday turklarga xotin bo'lib tekkansan, o'zing bilib bilmasdan tek boshimiz ekkansan. Shishirgansan labingni, torttirgansan teringni, unutib o'z elingni sarson bo'lgan oy qizim. Bog'imdagi g'uncha gulim, o'zga yurtda gullading, nafsing jilovlay olmay o'zing kimga pullading. Osmondagi oy bo'lib charaqlaysan, porlaysan, jonim qizim tavba qil, axir o'lmay qolmaysan. Quruq suv qotgan nonga kichik qorning to'yardi, otang tinmay maqtab seni erkatoyim deb qo'yardi. Endi erkaligingdan hatto asar qolmabdi, sen yurtim degan yurting o'z bag'riga olmabdi. Yig'ib terib topganing hoy havasda ishlatding, qanchadan qancha qizni badbaxt qilib ishlatding. Bugun samolar uzra sharpa bo'lib yelyapsan, yurak bag'rim esib jon bolam tobutingda jim kelyapsan. Mittigina kabutarim uchgan eding bag'rimdan, ming baqirmay dod solmay chiqolmaysan qabrdan. O'zga yurt osmonida charaqlagan oy qizim, qoshi kamon yoy qizim, tog'dagi jayron qizim. Vataningga shoshilib shamol bo'lib yelyapsan, orzu havas deb xor bo'lib tobutingda kelyapsan. Sovuq tanang kuchganda muzlab ketdi qo'llarim, qayda shirin o'ylarim, orzu qilgan to'ylarim. Vaqt borida qizlarim, yurtingizga qaytingiz, tavba tazarru qilib ming bor shukr aytingiz. Sherbaxona bir onaning so'zin aytdim sizlarga, og'ir botsa ming bor uzr chetdagi ba'zi qizlarga. O'z vatan o'z uyingiz, shodon o'ylab yuringiz, noshukrlik qilmasdan boriga shukr qilingiz. Oson yo'lin qidirib arablarga tegmangiz, oqsib bergan onangiz, padar boshin egmangiz.